Salom, aziz do'stlar, sizni zamonaviy dizayn, qulay atmosfera va lazzatli taomlar bilan tanilgan Texas kafega taklif qilamiz. Bu yerda siz nafaqat oshxona mo'jizalarini tatib ko'rishingiz, balki do'stlar va oila a'zolaringiz bilan dam olishingiz mumkin. Bizning Texas kafe taomlarining mazaliligi bilan sizlarni hayratda qoldiradi. Bayramona kayfiyatni his qilish uchun eng zo'r joy. Zamonaviy interyer va qulay o'tirish joylari sizga har doim xotirjamlik va qulaylik baxsh etadi. Shuningdek, siz bu yerda tadbirlar, ziyofatlar o'tkazishingiz mumkin. Sizga xizmat qilish va tashrifingizni unutilmas lahzaga aylantirish bizning asosiy maqsadimiz. Manzilimiz: Yankuch katta больница oldi. Bog'lanish uchun nomerlar qoldiramiz: 88 351 62 62. Asosiysi, har bir taomimizda haqiqiy lazzatni his qilasiz. Issiq kabob, mazali, og'izda eriydigan palov, yumshoq go'sht, cho'poncha go'sht, tovuq go'shti, sho'rva va chuchvara, lag'mon, har xil salatlar bor. Muhimi, biz uchun tozalik va halollik. Keling, tashrif buyuring, yaqinlaringiz bilan haqiqiy mazani his qiling. Biz sizni Texas kafeda kutib qolamiz.